Hammaga salom, hammaga yaxshi kayfiyat. Har doimdek sizlar bilan Arzon Aka YouTube kanalimizda ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Aka sing'illarim, bugun sizlarga mana shu videoni oxirigacha ko'rsanglar, qanday qilib hozirgi kunda eng arzon narxdagi avtobiletlarni xarid qilish mumkin degan savollarga javob olasizlar. Birinchisi va videoni oxirigacha ko'rgan insonlarimiz uchun zo'r скидка lar qilib beramiz. Uni albatta videoni oxirigacha ko'rsangiz bilib olishingiz mumkin. Va aka sing'illarim, bilasizlar, Instagramda ham o'zimizni o'sha faoliyatimizni olib boryapmiz. Kimda kim Instagram orqali bizni misol kuzatib borishni xohlasa, kunlik har xil mana shunaqangi aksilik цена lar, boshqalar. Xullas, YouTube'ga video qilish ozgina qiyinroq. Shuni hisobidan Instagramimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, Alfa Travel deb yozsangiz yoki Instagramga chiqadi. Hozircha 11,5 mingta obunachimiz bor. Hozircha Xudo xohlasa, yilda o'rtasigacha shuni 30 mingtaga yetkazmoqchimiz. Yordam qilib, поддержка qilib tursanglar bo'lgan. Xo'p, videoni albatta oxirigacha ko'rgan insonlar uchun скидка miz bo'ladi. Uni qanday qilib olishingiz mumkinligini videoni oxirigacha ko'rsangiz bilib olishingiz mumkin. Bugun sizlarga Победа O'zbekistondan kelish narxlarini o'qib beraman. Уральский va Qanot Sharq, ya'ni bugungi kundagi eng dolzarb narxlar. Jumladan, qanday qilib hozirgi kunda siz atiga 5900 rubl evaziga 10 kilogramm ручной va 23 ga bagaj 5 kilo ручной variantlarni qanday qilib siz 7800 rubldan standartni olishingiz mumkin. O'zbekistonning bir qancha shaharlariga mana shu videoda javobini olishingiz mumkin. Xo'p, qaranglar, biz sizlarni qimmatli vaqtlarni olmasdan o'zimizni tartibimizga muvofiq Telegram kanalimiz orqali hozirgi kunda bo'layotgan turgan narxlarni o'qib beraman. Ya'ni sizlarga nimaga buni aytib o'tyapman? Kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Ya'ni hozirgi kunda bilasizlar, YouTube VPN orqali ishlaydi yoki boshqa holatlar. Telegramdan kirib kuzatsangiz, kunlik narxlar, har kunlik цена lar va скидка degan ma'lumotlarni hammasi Telegram kanalimiz orqali berib borilyapti. Pastda ссылка si bo'ladi. Kirib ko'k tugmachani bittagina bosishingiz orqali прямой biz Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ladi. Mana shunaqangi gaplar. Xo'p, qimmatli vaqtlarni olmadim. Tezda-tezda gapiraman. Samarqanddan Moskvaga hozirgi kunda Vnukovoga keladigan narxlarni chiroyli qilib aytib o'tib ketishga harakat qilaman. Albatta bu yerda narxlarni ham chiqarib qo'yaman. Shu yerda ko'rib narxlarni, agar sizga shu narxlar ma'qul kelsa yoki bo'lmasam siz yoki boshqa yo'nalishlar bo'yicha narxlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranlarda nomerlarimiz turibdi. Bemalol aloqaga chiqib, biletlarimizni xarid qilib olsanglar bo'ladi. Manzillarimiz eslatib o'tamiz. Kuzminki 4-выход, Dubrovka 10-liniyada 1-выход da Фермерский рынок da bor va minus 1-этаж Пятёрочка ning yonida bor va Волгоградский проспект 7-liniyada 1-выход Texnoul binosining ichida joylashgan. Qaranglar, Samarqand Vnukovoga kelish narxlari eng arzon holatda hozirgi kunda chiqyapti. Standart 20-martgacha 20 ming rubldan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. DP 714 reysimiz 355 ta uchadi, без багаж, 10 kilogramm ручной bilan. Agar bagajli olaman deydigan bo'lsangiz, bagajlilar narxlari 2400 rubldan boshlab farq qiladi. Toshkent Vnukovo bemalol 18 martdan 20 martgacha 17,5 ming rubl va 20 ming rublgacha olsangiz bo'ladi. Ko'rib turibsiz, ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda 13 martdan boshlab narxlari shu holatda chiqyapti. Bu ham xuddi shunaqa DP 742 reys Победа Vnukovo aeroportiga uchib keladi, 3:10 da keladigan reys. Va juda ham ko'pchilik savol tug'iladi. Xo'p, bu yerda 5 kilo, 10 kilo deyiladi ручной кладь lari va bu yerda размер lari qanaqangi bo'ladi bu ручной кладь Победа niki degan bo'lsa, 36 ga 30, 30 ga 27 santimetr. Juda ham to'rtburchak sumkalari. Unaqangi katta габаритный sumkalar qabul qilmaydi. O'shani hisobidan agar siz Победа ga bilet oladigan bo'lsangiz, birinchi bagajingizga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Vodiylik akalarimiz uchun hozirgi kunda Farg'onadan, Namangandan biletlari qimmat deydigan bo'lsangiz, mana shu variant siz uchun juda ham foydali bo'ladi. Jumladan, e'tibor qilib qo'ysangiz bo'ladi. O'shdan Vnukovoga keladigan narxlarimiz 19 martgacha 17 ming rubl, даже 11 mart срочный ga olaman deydiganlar uchun 15 martgacha 16 ming rubldan 10 kilo ручной li variantlarni bemalol xarid qilsalar bo'ladi Победа reysiga. Endi bu yerda 5 kilo yozib qo'yilgan, biz nimaga 5 kilo yozamiz? Заранее bilan aslida 10 kilo yozilgan bo'ladi. Габарит ini hisobidan biz 5 kilogramm qilib qo'ygan bo'lamiz. Mabodo sizda bu yerda narxlar chiqyapti turgan bo'lsa, shu tomoniga e'tibor qilib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, bugungi O'zbekistondan kelish narxlari Победа ni kuchlar. Endi men sizlarga Domodedovodan Buxoroga va Domodedovodan O'zbekistonning bir qancha shaharlariga Qanot Sharq reyslarini o'qib berishni boshladim. Nima yaxshi tomoni bor deydigan bo'lsa, O'zbekiston samolyoti отказ-подказ i kam holatda bo'ladi. 23 kilo bagaj, 5 kilo ручной ingiz bor. Tavsiya qilaman, narxlari juda ham arzon. Olsangiz yaxshi holatda. Domodedovo Buxoro mart oyiniki 7800 rubldan chiqyapti. 23 kilo bagaj, 5 kilo ручной bilan. Akalarım, opa singillarim bo'ladigan bo'lsa yoki xolajon buvijonlar bo'ladigan bo'lsa, прямой bizga aloqaga chiqinglar. Telefon nomeringizni shunchaki yozib olib, Telegram yoki WhatsAppdan shunday yozsangiz, biz sizga 10 minutda ishingizni hal qilib beramiz. Yokida siz aynan Moskvada bo'lishingiz shart emas, aynan bizdan biletlarni olish uchun. Siz Vladivostokda bo'lishingiz mumkin, Amurskiyda bo'lishingiz mumkin, Yuzniy Saxalinda, o'rmonni ichida bo'lishingiz mumkin. Shunchaki biz nomerimizni saqlanib qilib oling. WhatsAppdan yozib qo'yaverasiz. Internet ishlagan joyda bizga ovozlar bir keladi, biz sizga javobini yozib qo'yamiz. Любой момент ishingizni bitirib olsangiz bo'ladi. Namanganga to'xtaladigan bo'lsak, 7800 rubl mart oyi. Domodedovo va Farg'ona mart oyi 10 600 dan chiqyapti o'rtacha narxlari. Toshkentga keladigan bo'lsak, 7800 rubldan стандартный, 18 20, 20 00, 19 10, har xil tushish vaqtlari bor. 23 ga 5 bagaj Domodedovo aeroportidan 9 martdan boshlab 22 martgacha xarid qilsalar bo'ladi. Жуковский, Farg'onaga to'xtaladigan bo'lsak, 10 martdan 20 martgacha bemalol 9000, даже 8800, o'rtacha narx 9000 rubldan olsalar bo'ladi va martni oxirigacha 13 800 rubldan chiqadi. Bu yerda 21 mart va 28 mart Domodedovo aeroportidan uchadigan reyslarga narxlarimiz bor. 23 kilo bagaj, 10 kilo ручной bilan. Va kommentariyaga yozib qo'ying, sizga qaysi yo'nalishlar bo'yicha aviabiletlar kerak, ya'ni to'liqroq ma'lumotlar chiqarishimiz kerak. Misol uchun, Sochidan narxlar kerakmi yoki misol uchun poyezdga Rossiyani ichi bo'ylab, mana shunaqangi ma'lumotlar kerak bo'lsa, yozib qo'ysangiz, keyingi videoda biz sizni обязательно лично o'zim o'qiyman, yozgan kommentariyangizni o'qib, sizga javob berishga harakat qilaman. Xo'p, endi Уральский reyslarini boshladim. Уже bundan oldingi videoda Ural narxini aytib o'tdim. Lekin qaranglar, mayli, Ural reysini o'qib beraman. Lekin siz bilet xarid qilishda agarda majburan holatda xarid qilmaydigan bo'lsangiz, men sizga iltimos qilib tavsiya qilgan bo'lardim. Уральский reyslariga bilet olishdan imkoni boricha qochinglar. Лично Жуковский aeroportdan qochinglar. Agarda hujjat bilan, boshqa bilan muammoyingiz bo'lsa, пожалуйста, olib uchib ketsangiz bo'ladi. Жуковский tekshiruvi yo'q, boshqasi yo'q, законный. Lekin aviakompaniya обслуживания si shunaqangi rasvo holatdaki, o'shani hisobidan o'zimizni O'zbekiston samolyotiga imkoni boricha jiddiy qimmatroq bo'lsa ham, havo yo'llari, Qanot Sharq, shu kabi reyslarga biletlarni xarid qilsanglar bo'ladi. Domodedovo va Namangan 8800 rubldan toki 11 200 rublgacha chiqadi mart oyi. Жуковский, Namangan 16 mart 8800, 23 mart 10 800 rublga chiqadi. Va Жуковский, Samarqand mart oyi 18-sigacha 9000 rubl, 19 martdan 31 martgacha 10 500 rubldan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Domodedovo va Samarqandniki 300 rubldan qimmat, 9300 18 martgacha, 19 martdan 30 martgacha esa 11 800 rubldan o'rtacha 10 700 rublga ham olsanglar bo'ladi. Oxirgi reyslarimizdan ikkitasi. Qarshi yo'nalishimiz o'rtacha narx 11 600 rubldan chiqadi toki 31 martgacha va Жуковский, Urganchniki 9000 rubldan standart 30 martgacha, 23 kilo bagaj, 10 kilo uchun 5:30 uchadigan reyslarni Urganchga xarid qilsalar bo'ladi. Aviakompaniya Уральский. Qiziqqan ukalarimiz срочно aloqaga chiqib qo'ysangiz bo'ladi. Va Domodedovo va O'shga to'xtaladigan bo'lsak, endi Ural reysi qayerga mavjud bo'lsa, men sizlarga to'liqroq o'qib berishga harakat qilyapman. O'shda narxlari ham xuddi shu kabi 10 800 dan boshlanib toki o'sha 10 800 rubldan toki 11 100 rublgacha chiqyapti. Va Жуковский, Xo'jandni narxlari 14 600 rubldan boshlanadi. Dushanbeniki keladigan bo'lsak, 12 400 dan toki 18 800 rubl. Hozirgi kunda eng рекордовый qimmat narxlar Dushanbeniki bo'lyapti. Va videoni oxirigacha ko'rgan insonlar uchun endi ko'rib turganlaringdek, qanaqangi sizlarga скидка miz bor degan savollarga sizlarga javoblar berib o'tishga harakat qilaman. Agar siz videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, birinchi bo'lib turib kommentariyaga "Videoni oxirigacha ko'rdim" deb yozib qo'yishni esdan chiqarmaysiz. Va undan tashqari, agar siz shuni yozgan bo'lsangiz, Alfa Travel aviakassa Vodiy Motor promokodini eslab qolasiz. Telegram kanalimizga обязательно obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. O'shani hisobidan Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va bizdan любой biletni, misol uchun, Telegramdagi narxlarimiz 7800 rubl turgan bo'lsa, Domodedovo, Toshkent 23 ga 5 bagaj. O'sha biletni siz 200 rubl скидка si 7600 rublga olishingiz mumkin. Agarda bizdan arzonni topsangiz, albatta biz sizga undan-da arzonroq qilib beramiz, Xudo xohlasa. Nomerlarimizni saqlab qo'ying, aloqaga chiqib qo'yish ayni vaqtda. Sizlar bilan har doimdek Vodiy Motor. Bittagina like va kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin shunaqangi ma'lumotlar uchun.